Assalomu alaykum, obunachilar. Navbatdagi press sotildi. Bugungi sanaga esa 2025-yil 11 aprel kuni topshiryapmiz. Buni размер iga keladigan bo'lsak, 1.40 ga 2,5 bo'ldi. Борт 40 sm, решётка si 70 bo'ldi. Пол dan 1.20 bo'ldi, 1.10 bo'ldi. Xorazm viloyati, Yangi Bozor tumani. Yangi Bozor tumanidan berdik. Press ma'qul bo'ldimi, брат? Ma'qul, Ha? ma'qul. Yuzakidan bo'ldimi? Jo'p. Фаркоп lari bor ekan, elektromontajlari bilan hammasini ushlab ketib berdik, ha? Фаркоп imiz bor edi. Tamam. Necha so'm oldi? 9 million 200 ming. 9 million 200 ming so'm berdik. Tegi пол bo'ldi. Tabriklayman. Teyindan shamol o'tkazsin. Yana dokumentingiz. To'rt tarafdan romlar швеллер bo'ldi. Traktor press брисол laridan amortizator, сака-диска 15 lik Lacetti ballonlari bilan yana крылья mustahkam juda. Bu yerda kuzov nomeri, bu yerda бирка si 1 tonna 400 lik замок lar bilan qo'yib berdik. Yana tagi 3,5 santimetrlik qalin пол dan bo'ldi. Xorazm viloyati, Yangi Bozor tumanidan berdik. Press ma'qul bo'ldimi, брат lar? Ma'qul, ma'qul. Ha? Rozimisizlar? Rozimiz, jo'ra. Sizni teyindan shamol o'tsin, yaxshi kunlaringizni ishlatinglar. Mana сака-диска lar bilan qo'yib berdik, xudo xohlasa. Güzel mashin свет idan mos bo'lib tushdi bu мокрый asfalt. Свет, ha, Ha, mashin. Mashinlar ham мокрый asfalt. Ha. Kim shunday presslar kerak bo'lsa, ekranda telefon nomerlarimizni qo'yamiz. Murojaat qilaverasizlar. Xudo xohlasa, xalq xizmatidamiz 24 soat. Sog' bo'linglar, salomat bo'ling.